Alaykum. Kim tug'ilgan kuniga ketyapsiz? Bugun Ominam tug'ilgan kuni. Ishonavringlar, yomon bo'lardi. Men kutgandan ham ziyoda, bizni kutgani yo'q umuman. Biz kutilmagan mehmon. Duo qilyapmiz, kirib ketib qoldi mehmonlar. Kirib ketib qoldik. Hozir mehmonxonada yashinib tursak nima deysizlar? Mana shu yerda yashinib turaylik ekan. Avval kirib duo qilib olaversin. Bugun bizni kutinglar, Xudo xohlasa. Ominam tug'ilgan kuni. Ketdik. Duo qilishyapti. Uzoq duo qiladi lekin bu kampirlar. Duo qilgan yo'q-da. Qaysi xonada o'tirishibdi o'zi? Qaysi xonada o'tiribdi? Hozir kirganlarmi? Assalomu alaykum. O, Asal ha. Bugun haqiqatdan tug'ilgan kuningiz ham to'shli. O'g'alar go'zalsiz. Bemor bo'lsa gar buzar, titroq bosar tanamni. Bemor bo'lsa gar buzar, titroq bosar Gullardek ochilib sochilib bering ana. Robbim aylagin omon, hassa qilma onamni. Robbim aylagin omon, hassa qilma onamni. Bularsiz yashash og'ir, tingla bir bor nolamni. Bularsiz yashash og'ir, tingla bir bor nolamni. O'tinaman, ey Tangrim, hassa qilma onamni. Onajonim, onam mani, mehribonim, jonim mani. Onajonim, onam mani, mehribonim, jonim mani. Oh, Yo'qlardek mehribon tushunarlar odamni. Yo'qlardek mehribon tushunarlar odamni. Jonin aylagin omon, hasta qilma onamni. Jonin aylagin omon, hasta qilma onamni. Bularsiz yashash og'ir, tingla bir bor nolamni. Bularsiz yashash og'ir, tingla bir bor nolamni. O'tinaman ey Robbim, hasta qilma onamni. Onajonim, onam mani, mehribonim, jonim mani. Onajonim, onam mani, mehribonim, jonim mani. Oh, ey, oh, ey. Hassa qilma Onamni. enamni. Tabriklaymiz. Chaqiraydi o'rnini. Bunaqa yoshlardan ko'pini ko'ring. Ilohim baxtimizga, nevaralarni baxtiga sog' salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin. Meni ko'rimda xursand qildilar. Allohim xursandchilik bersin. Bu yerdagi shu kunlarga qatormasa xato bo'lib, ko'p narsalar xursand qilib meni xursand qildilaring, juplashib sizlar do'stlaringni el yurtga mo'l qilib sochib qo'ygan bo'lsin. Beshikast terib yurishni Allohim nasib qilsin. Boy kirish qismida qilib qolmasa. Rahmat, bo'ladi.